بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün تاريخ صحبتlarımızdan bazı mavzular doğrusunda صحبتlaşamız. Hojar onamiz to'g'rilarida tarixiy manbalardan ba'zi suhbatlarni gaplashamiz. Mavzuga turtki bo'lgan sabablardan biri ko'p birodarlarimiz, iymondosh yaqin birodarlarimiz xabari bor. Qiz farzandlik bo'lganmiz. Alloh subhanahu va taolo bu qizimizni umrini ziyoda, odobini, axloqini, hayosini o'zi barakotli qilsin. Ism qo'yish borasida biroz demokratik uslubdan yurdik. Bu safar bizni dadamiz qo'yib berdilar. Hojar bo'ldi ismlari. Men Bushro dedim. Onam Aminani yoqtirgan ekanlar. Dadam Hojar qo'yamiz dedilar. Endi dadamizning gapiga kirdik. U kishining aytgan gaplari g'olib bo'ldi. Ayolimiz o'zlari Afifa qo'ymoqchi bo'ldilar. Xullas, ism ko'p ekan. Inshaalloh kelajakda bu ismlarni ham qo'yish rejamiz bor. Imkon qadar ko'ngilni sindirish niyatimiz yo'q. Haq subhanahu va taolo barakotli farzandlar ato qilsin. Inshaalloh kelasi keyingi farzandlarimizga bu ismlarni qo'yarmiz. Hozircha qizimizning nomlari Hojar bo'ldi. Shu mavzuda Hojar ismidan turtki bo'ldi. Inshaalloh Hojar onamizning tarixlari, ismning ma'nolari, nima uchun aynan Hojar ismini qo'yilishi yoki ism qo'yishlikda islom odobi to'g'risida ba'zi gaplarni gaplashlikni niyat qildik. Haq subhanahu va taolo qalbimizdan chiqayotgan kalimalarni haq bo'lishligini va ixlosli amal bo'lishligini nasib qilsin. Bizni kalimalarimizda xato nuqsonga Haq taolo bizlarni toyiltirib qo'ymasin. O'zining roziligi uchun bo'ladigan suhbatlarimizda barchalarimizni manfaatlantirsin. Xo'p, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Abu Dovud rahimahullohda rivoyat bor. U zot alayhi salatu va salom aytadilarki: إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فأحسنوا أسماءكم dedilar. Albatta sizlar qiyomat kunida o'z ismlaring va otanglarni ismlari bilan chaqirilasizlar. Shunday ekan, ismlarni go'zal qilinglar, chiroyli qilinglar deganlar. Bu buyruq istehbob ma'nosida bo'lsa-da, lekin ismni chiroyli qo'yish otaning zimmasida, ya'ni dadaning zimmasida bo'ladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo otaning zimmasiga buni yuklab qo'ymasa, bola o'zini o'zi ism bilan ismlay olmaydi. Bola o'ziga chiroyli ismni to aqli hushi yetib, balog'atga yetgunga qadar, o'zi o'rganib qolgunga qadar chaqiriladigan ismga o'zi molik emas, ota-ona molik. Shuning uchun ota farzandning ismini go'zal qilib, chiroyli qilib qo'yishlikka majbur. Shunaqa chiroyli ismni topib qo'yish kerak. Yana boshqa bir hadis bor, buni Bayhaqiy Shu'abul Iymonda rivoyat qilgan ekanlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, otaning zimmasidagi farzandning haqlaridan biri ismini go'zal qo'yishligi va odobini go'zal qilishligi va Qur'on ta'limini berib qo'yishligi. Boshqa bir rivoyatda emizishlik ham otaning zimmasida deyilgan. Ikki xil rivoyat bor ekan, bittasida emizish zimmasida, ikkinchisida Qur'on ta'limini berib qo'yish zimmasida. Qo'shib jamlasak, to'rtta zimmasida haqqi bo'lar ekan. Bu ikkita hadisdan olganimizda. Ismini go'zal qilib qo'yish kerak, ism chiroyli bo'lish kerak. Inson ko'pchilik ichida chaqirilganda o'zining ismidan xijolat qilmaydigan ismga ega bo'lishligi kerak. Mana bu otalarning zimmasidagi majburiyat hisoblanadi.
Endi Hojar onamiz haqlarida gaplashamiz. Hojar asli tagi lug'at ma'nosida Misr iyogriflari, ya'ni Misrni o'zi iyogrif degani iyog iyg desa muqaddas tushunsalar. Muqaddas kitobotlar, muqaddas yozuvlarga iyogir deyiladi. O'zi aslida arabchasida hayroglafiya de, hayroglafiya deyiladi. O'sha hayroh degani muqaddas kitoblarga aytiladi. Grafiya bu yozuvlar. Grafika deymiz, bizni tilimizga kelgan, yunonchadan kelgan tildagi lug'atlar ekan bular. O'sha muqaddas kitoblarda, muqaddas kitoblar bilan, ya'ni naqshinkor muqaddas yozuvlar bilan Misrning qadimgi xalqining ichida Hojar ismi amalda bor ekan. Ha, ikkita harfdan iborat, ikkita so'zdan iborat. Ha bu gul degani, gul. Jar bu latos degan gul bor, biz latos deymiz, o'zi nilufar. Nilufar gulining, ya'ni Misrda keng tarqalgan nilufar gulining nomiga aytilar ekan. Ya'ni ha gul, hani o'zi zahra deyiladi gul, ya'ni o'sha iyogriflardagi lug'atga ko'ra. Jar Misrda ya'ni xonakilashgan, ya'ni Misrning fir'avnlarining saroylarida suv ustida yalpayib ochilib turadigan o'ta go'zal nilufar guliga aytilar ekan. Ya'ni hajar degani Misrning latos guli, eng go'zal chiroyli gul deb nomlanar ekan. Bu lug'at, lug'aviy ma'noda. Endi undan tashqari Hojar ma'nosi o'zi aslida ismlar tarjima qilinmaydi. Aslida tarjima qilinsa ham ismga ta'siri yo'q. Qaysi ma'noda? Agar u shar'iy nuqtai nazardan islom qahramonlari, musulmon shaxsiyatlarining ismi bo'ladigan bo'lsa, ma'qul ko'rilgan bo'lsa, bu ism musulmon va arab diyorlarida eng ko'p qo'llanilayotgan ism bo'lganligi sababdan Hojar nomi bilan ma'lum. Uning ma'nosiga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Hojar deyilsa, o'sha bizga ma'lum va mashhur Ibrohim alayhissalotu vassalomning Sora onamizdan keyingi ayollariga tushunamiz. Ya'ni Ismoil alayhissalomning onalari. Yana tarixni uzoq taftish qilsak, Ismoil alayhissalotu vassalom bilan birga Makka-i Mukarramada Jurhum qabilasi niga asos solgan, arablarga asos solingan va Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bobolarini onasi hisoblanadi. Mana shu zot ko'z o'ngimizga keladi. Lekin biz Hojarni ma'no jihatdan ham biroz taftish qilib ko'rishlikni o'ylayapmiz. Demak, ha gul jar Misrning latos nomidagi guli, ya'ni yuqorida aytdik, nilufar guliga aytilar ekan. Juda go'zal, juda latofatlik ma'nosi bor ekan. Undan tashqari Hojarni yana boshqa ma'nolari, ya'ni ta'avun ma'nosi bor ekan. O'zaro bir-biriga yordam beradigan, o'zi muhtoj bo'lib turganda ham boshqaga yordam berish ma'nolari Hojar ismida yashiringan ekan. Undan tashqari o'ta tavakkulchi, Alloh subhanahu va taologa tavakkul qiladigan, suyana oladigan zot ma'nosi ham bor ekan. Yana biroz o'tirib tur ma'nosi ham bor ekan Hojarni. Biroz o'tirib tur degan ma'nosi ham bor ekan. U nima degani? Ibrohim alayhissalotu vassalom Hojar onamizni Makkaga qo'yib, sen ozgina o'tirib turishdi deb ketganlar. Bu hikoyani hozir aytamiz inshaalloh. Bu bizni islom tariximiz, islom adabiyotimizda mashhur hodisa. Inshaalloh buni inshaalloh gaplashamiz. Xo'p. O'ta iffatlik ma'nosi ham bor ekan. Hojarni iffat, afif ma'nosi ham bor ekan. Bunga sabablardan biri ayollar. Ayollar tarixida ilk qulog'i teshilgan ayol Hojar onamiz ekan. Hojar onamizning qulog'i teshilib, zirak taqilgan ekan. Va
İlk kiyimlerinin uzun kılıp orkalardan sudralıp yürüdüğün derecede uzun kiyim kiygen ayol han Hacer anamız eken. Ayollarga nispeten ilk bu sünnetini barpo kılgenler. Bir manada şu iffetleri manası da ikinci manada Sara anamızga kakka borgenlerini kursatmasını için izni bir kitip yürüyüş için kiyimi uzun kılıp kiygen ekenler. Şu manada hem aytilgen eken. Hacer'in uşa manası hem var eken yani. İffet manası, afife manası, güzel manası. Güzellikke layık, güzellikke münasip bo'lgan ayol ma'nolarini ham berarkan. Hojar o'zi muannas alam ism. Arablarda muannas degani rus tilida bor, женский род. O'zbek tilida yo'q. Rus lug'atlarida женский род deydi. Alam degani bu qo'yilgan nom. Hojar deb nom qo'yilgan. Bu Hojar o'sha yuqorida aytilayotgan ma'nolarini o'z ichiga oladigan ism ekan. Endi tarix haqida to'xtalamiz. Tarix. Hojar onamiz qanday qilib Ibrohim alayhissalotu vassalomga jufti halol bo'ldilar? Buning voqeasi, hikoyasi bor. Islom tarixi adabiyotida ham, boshqa Tavrotda ham, Injilda ham bu haqda hodisalar to'g'risida gaplar bor. Tavrot va Injilni buzilgan formalarida Hojar onamiz to'g'risida yomon xarakteristika bor. Ya'ni yomon xarakteristikadan murod Hojar onamizni cho'ri deb ta'na qilishadi, xususan nasroniylar. Lekin yahudiylarda ixtilof bor. Yahudiylar Hojar onamizni cho'ri deydiganlari ham bor, lekin aksar ilmga chuqur bo'lganlari Hojar onamizni Misr amirlaridan, Misrning hokimlaridan birining qizi bo'lganligini e'tirof qilishadi o'zlarining muqaddas kitoblarida bu narsalarni qayd qilishadi. Ya'ni tarix to'g'risida Hojar onamiz amirning qizi bo'lganligini va Fir'avn deganda biz bitta shaxsni aytmayapmiz. Ya'ni tarixni o'z lug'ati bilan aytish kerak. Fir'avn bu Misrning ma'lum bir davrlarda, milotdan oldingi 3000-4000-yinchi yillarda Misrni bosib olgan ba'zi tug'otlar, tog'utlar o'zlarini Misrning podshohi ekanligini Fir'avn nomi bilan nomlashgan. Xuddi prezident deganga o'xshagan u. Fir'avn bir odamning shaxsan ismi emas. Fir'avn bu mansab. Misrning Fir'avni. O'sha Misrning Fir'avnlaridan biri Misrni bosib olayotgan paytida, hali Misrga kelmasdan oldin bosib olganda bu amirning qizi Hojar Misrning o'sha bosib olgan Fir'avnning qo'liga asir tushadi. Va uning qo'lida qoladi. Hojar onamiz qiz bola bo'ladilar va Ibrohim alayhissalotu vassalom Sora onamiz bilan birga Misrga safar qiladilar. O'sha Misrga kelgan paytlarida Fir'avnning maxfiy quloqlari ko'chalarda yurib go'zal ayollarni, xushro'y qizlarni ko'rsa, darrov borib Fir'avnga yoqish uchun unga xabar berardi ekan. U juda xotinboz bo'lgan, nafsi buzuq bir jirkanch odam bo'lgan. Shu Ibrohim alayhissalotu vassalomni yonida o'ta go'zal bir qiz yurganligini xabarini bilganligi uchun Ibrohim alayhissalomni chaqirtiradi. Chaqirtirib aytadiki, "Seni yoningda yurgan qiz kim?" deydi. Deganda Ibrohim alayhissalom singlim deydilar. Chunki holatni ko'rib turibdilar, vaziyat noto'g'ri, farosatlik inson Ibrohim alayhissalom. Agar u Sora mening ayolim desalar, mening xotinim desalar, erini o'ldiradi. O'ldiradi, qizni olib o'zi buzuq niyatiga erishmoqchi bo'ladi. Mana shu buzuq niyatini ko'rganliklari uchun ta'ris qildilar. Kalimada so'z o'yini qildilar. Singlim dedilar, singli bo'lgandan keyin akasiga tegmaydi buzuqlar ham. Lekin Ibrohim alayhissalom dindagi singlim dedilar. Dindosh, iymondosh singlim dedilar. Nasabdagi singil emas. Dindagi iymondosh mening singlim degan ma'noni aytdilar va qaytgan paytlarida Sorani chaqirtirganda
Soraga aytdilar ki, men sen haqingda soraganda singlim dedim, shunga qarab muomala qil. Bu yer yuzida sandan va mandan boshqa musulmon yo'q. Allohga iymon keltirgan boshqa odam yo'q. Hozir meni yoki seni o'ldirsa iymon islomga boshqa shaxs qolmaydi. Shuning uchun meni yolg'onchiga chiqarib qo'yma. O'zing qarab muomala qil, Allohga duo qil dedilar. Va Sorani chaqirgan paytida u Fir'avn Misrning zolim podshohi Sora onamizga yomon niyat bilan yaqinlasha boshladi. Yaqinlashganda u kishi osmonga qarab duo qildilar. Duo qilganlarida zolim yaqinlashganda qaltiroq tutib qo'l oyog'i shol bo'lib qoldi, ishlamay qoldi. Zo'rg'i tili aylanib, iltimos meni haqqimga duo qil. Men senga yomonlik qilmayman dedi. Yomon niyatim bor edi, buzuq niyatimdan qaytdim dedi. Shunda duo qildilar, tuzaldi. Rivoyatlari bor har turli. Ikkinchi marta yana buzuq harakat qilganda yana duo qildilar, yana shol bo'lib qoldi, yana iltimos qildi. Xullas shunaqa qilib 3 martadan keyin o'ziga keldi aliga zolim. Bildiki bu odamlar hazilakam odamlar emas. Bular bilan bunaqangi yomon niyat bilan bir narsaga erishib bo'lmaydi. Va o'zining bu holda, bu vaziyatda, qiyin ahvolda qolib yomon ishga, yomon niyatga qadam qo'yib qo'yganligini yuvish uchun Sora onamizga o'zi asir olgan, asli amirning qizi bo'lgan, Misrning amirlaridan birining qizi bo'lgan Hojar onamizni sovg'a qildi. Buni siz olib ketavering dedi. Men haqimga duo qilsangiz bo'ldi dedi. Ibrohim alayhissalom o'tiribdilar, Sora onamiz keldilar, qarasalar Ibrohim alayhissalom Soraning yonida Hojar. Sora onamiz Ibrohim alayhissalomdan farzand ko'rmagandilar. Ibrohim alayhissalom 86 ga kirganlar, Hojar onamiz 70 atrofidalar, farzand yo'q. Farzand yo'q, o'sha vaziyatda ko'ngillarida o'zlarining turmush o'rtoqlari, ya'ni Ibrohim alayhissalotu vasallamning farzandsiz qolishlaridan xijolat qilib Hojarni sovg'a qildilar. Aytdilarki, bunga uylaning dedilar. Ibrohim alayhissalom Hojar onamizga uylandilar va Hojar onamiz homilador bo'ldilar Ismoil alayhissalomga. Ayol kishida shunaqa vaziyatlar bor. O'zi asli sabab dunyolari biz ko'rib turgan doimiy odatiy holatda joriy bo'lib turgan vaziyat er-xotinning turmush qurishligidan farzand dunyoga keladi. Tug'ish yoshidan o'tib umidsizlik yoshiga yetgan ayollar farzand ko'rmaydi. Odat sababiy dunyo shu. Lekin Alloh subhanahu va taolo sabab dunyolarini ostin ustun qivorib umuman qonuniyatga amal qilmasdan o'zining qonunini, qonunlar ustidagi zot ekanligini isbotlashlik uchun ba'zi istisnolarni hayotda ko'rsatib qo'yadi. Hojar onamiz homilador bo'lgandan keyin ma'lum bir vaqt o'tganda Sora onamiz ham homilador bo'ladilar. Ishoq alayhissalotu vasallamga homilador bo'ladilar. Ishoqdan keyin Yaqub juda katta nasl shu Sora onamizdan tarqagan. Bugungi kundagi Bani Isroil qavmi tamomila Ishoq alayhissalotu vasallamning avlodlaridan, Yaqub alayhissalotu vasallamning avlodlaridan Bani Isroil sifatida tanilgan. Yahudiylik bu millat emas. Yahudiylikning lug'aviy ma'nosi bor. Yahudiylik bu inkorchilar toifasiga ishlatiladi. Masalan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan Tabaroniyda bir rivoyat bor edi, munkar hadis bo'lsa-da, lekin arablardagi lug'atga ko'ra ishlatilgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga nisbat o'laroq aytishgan bu gapni. Raviylar o'rtasida biroz ishkal bo'lsa-da, lekin lug'at bizga kerak. Lug'atda shunday deyilganki, ummatimning ham yahudiylari bo'ladi. Ummatimning ham nasroniylari bo'ladi. Ummatimning ham majusiylari bo'ladi deganlar. O'sha ummatning majusiylari qadariylar, yahudiylari xavorijlar degan ma'noda kelgan. O'sha yahudiylik bu qandaydir millat emas, bu fe'l atvor.
Bani İsrail millet. Yani bir kavminin, kabilenin nomlanışı. Bu yine alakalı mavzu. Demek Sara anamız İbrahim aleyhissalatu vesselam'ga Hacer'ini sovg'a qilganlaridan keyin o kişinin ham fizyologik tuzilmalari o'zgarib ketdi yani. Bazı o'rinlarda mana bugungi kunimizda ham shunaqa hayotda shunaqa voqealar, hodisalar bor. Bazı farzand ko'rmayotgan ayollar eriga boshqa ayol olishligiga ijozat bersa, u farzand ko'rsa, bu ham farzand ko'rib ketish ehtimoli bor. Bunaqa voqealar, bunaqa hodisalar bor. Ayolda ayolning fiziologik ko'rinishi, fiziologik, biologik tuzilishida shunaqangi gormon almashishligi, ya'ni ko'zini oldida o'zi sovg'a qilib, o'zi uylantirib qo'yib, keyin hab senimi deb u kishi ham homilador bo'lib olganlar, ya'ni men biroz qiziqroq qilib aytayapman. Lekin asli Alloh subhanahu va taolo bu qadarni joriy qilgan. Keyin qissalar, hodisalar ko'p. Bu o'sha Isroiliyot deymiz. Bu Isroiliyotda ham ko'p voqea hodisalar bor. Sora onamiz bilan Sora onamiz Hojar onamizni juda rashk qilib qolganlar keyin. Rashk tuyg'usidan o'zlari ham homilador bo'lib olganlar. Rashk tuyg'usi bilan Hojar onamizni ko'zdan uzoq qilishga harakat qilganlar. İnsani tabiat bu. İnsani tabiat bunu tan olishimiz kerak. Biz odob yuzasidan ularni bu nuqson ayb sifatida eslamaymiz, bor insoniy tabiat sifatida eslaymiz. Ayol rashki bilan go'zal. Umuman rashk qilmaydigan, umuman e'tibor bermaydigan, kessakdek ta'sirlanmaydigan ayol juda yaxshi bo'lmaydi, sovuq bo'ladi. Rashk qilsin ayolingiz, rashk qilsin sizni. Bu yaxshilik odat. Insondagi bor g'urur. Insondagi bor sharaf bu. Rashk faqat maqomida bo'lish kerak. Haddan oshib ketsa, bu ham rashkdan o'tib, qizg'onish boshqa narsaga o'tib ketmaslik kerak. Hojar onamiz Sora onamizdan berkinib yurish uchun, yurgan yo'llarini ko'rsatmaslik uchun uzun ko'ylak kiyib olarkanlar. O'sha ilk ayollarni uzun ortidan izini berkitib, izini yo'qotib yurishlik uchun sudralib yuradigan kiyimni Hojar onamiz kiygan ekanlar. Bizni shar'iy istilohimizda ham bunday kiyimlar ayollarga ruxsat. Erkaklar kiyimlarini osiltirib yurishligi man qilingan. Sahih Buxoriyda bor. Erkaklar kiyimlarini osiltirib yurishligi ikki xil jihatdan man qilingan. Bittasi kibr yuzasidan. Kibr yuzasidan kiyimini osiltirib yurish man qilingan. Ikkinchisi erkaklarning kiyimi osilib yursa, najosat bo'lsa, namozlariga ta'sir qiladi. Namozini man qilib qo'yish mumkin. Ayollargacha desa, ayollarga najosatga tegsa ham, keyin yurgan paytidagi tuproq uni toza qiladi deydi. Fiqhimizning ajoyibligi. Ayollarga bu ruxsat berilgan. Yana shunaqa qissalar, men Isroiliyotlardan ham aralashtirib aytayapman, qissani umumiy xulosasini eshitib ko'rishimiz uchun. Hojar onamizni quloqlarini teshib qo'yganlar Sora onamiz. Bu teshib qo'yishlik ayb nuqson sifatida. U kishiga nuqson yetkazaman degan vaholanki ayollarning tamomiyla qiyomatga qadar ziynati quloqini teshigi bo'ladi. Ayolga quloqni teshiklik ziynat. Sirg'a taqib olishadi. Hozir afsuski ba'zi o'zini erkakman deb yurgan ayol sifatlar ham chiqyapti quloqiga ziray taqib oladi. Bu erkaklarga emas, ayollarning ziynati, ayollarga ruxsat bu. Nuqson qilib qo'yaman dedilar, lekin u nuqson bo'lmadi, zirak ziynat bo'ldi. Shu bilan Alloh subhanahu va taolo bizning islom ta'limotimizda, Qur'on hadis ta'limotlarida oyat nozil bo'ldi İbrahim alayhissalotu vasallamga. Hojarni farzand bilan birga Makka-i Mukarramaga tashlab kelishlikka buyruq bo'ldi. Alloh taolo mana Qur'oni Karimda fabashsharnahu bi'ulamin halim degan Ismoil alayhissalotu vasallamga bashorat berayotganda oyat kerimada biz
İbrahim'e halim bulgen gulamını, yani İsmail aleyhisselamını beşaret verdik degen. Uşa beşaretten keyin İsmail aleyhisselatu vesselam tuğulup, yani rivayetlerim harxlaken, deyken kuşlira, kuvvetlira geplerden biri İbrahim aleyhisselatu vesselam 89 yaşlarında farzand ko'rgan ekanlar İbrahim aleyhisselamını. Ya 86 yaş eken. 86 yaşlarında ko'rgan ekanlar. Ana o'shandan keyin Hojar onamiz farzand ko'rganlaridan keyin Sora onamiz ham homilador bo'lganlar. Qur'oni Karim Hud surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fabashsharnaha bi Ishaq va min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد صدق الله العظيم بس يقارد إبراهيم عليه السلام بشارات بيردك ديبت الله تعالى آيات لرنين عجيب إلهي خطابي قرأي İbrahim'e hu zemir bilen kelyapti. Fabashsharnahu bi gulamin halim. Çünkü İbrahim aleyhisselam bola kutup yürgendiler. O kişiye beşaret kerekti. O beşaretini İbrahim aleyhisselam'a verdi. Allah Ta'ala. Endigi beşaret Sara anamızge. Kıgen yakşilikleri, özleri, nimetini mukaddem, cüft halalları İbrahim aleyhisselatu vesselam'a ilingelleri sebepli Allah Ta'ala. فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقُ dedi. Sarege İshak'ın haberini, başaratını verdi. وَمِنْ وَرَا إِسْحَاقَ يَعْقُوبُ İshak'tankin Yaqub'un hem başaratını verdi. قَالَتْ Sara ettiler ki يَا لَيْتَنَا أَأَلِدُ وَأَنَا عَجُوز Men kempir buptursam hem tuğamam mı? وَهَذَا بَعْلِي شَيْخَا Bu irim karib münküllep kalgen çal bose. Bu judayam ajib, ajoyib bir g'alati-ku bu. Bashorat berganlar qalu ata'jabina min amrillah, Allohning amri, Allohning ishidan ajablanasizmi? Mana shu joy siz biz musulmonlarning iymonimiz har bir ishining asl foili qiluvchisi Alloh ekanligiga sodiq va sobit ekanligini tasdiqlashimiz kerak. Ish Allohda. Sebep dünyalarını kılıçlık bizning dünya hayatıdaki büyürülgen vazifemiz. Lekin iş Allah'tan. Allah'ın işi ki aceplenip o miydi? Allah subhanahu ve ta'ala'nın işi herkandayı kanuniyetten üstün türedi. Eğer Allah sizning dualarınızını icabet kılıçlıkını irade kılıp kalsa, yani sizni dua kıldırışlıkke ilham kılgen zat o duanı icabetini tayarlayman dese, dünyadaki hamma kanuniyet sizge işleydi. Hamma kanuniyet sizge işleydi. Ata'cebine min amrillah. Allah'ın emriden aceplenesiz mi? Ey Sara diyebdi Allah Ta'ala. Kur'an-ı Kerim'de buna haberini veriyebdi. Allah'ın rahmeti, berekatı sizlerge ey ahl-i beyt. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın ahl-i beytige Allah'ın rahmeti ve barakatıdır. İnnehu hamidun mecid. Allah Ta'ala ute mehtaluçi, ute uluğ bugün zattır deyip bana merhamet kılıyordu. Demek, Hak Subhanahu ve Ta'ala irade kılsa, bir lahzada her kanday iş Allah'ın iradesine boysunuşlukke mecbur. Bunu hayatınızda hem anık yakini iman bilen yürer ekensiz elbette güvahı bulasız. Şundan ki İbrahim aleyhissalatu vesselam bilen Hacer anamız farzantları bilen Mekke'ye bardılar. Bunu uşa İsrailiyyatta Sara anamı sığdırmadılar, kudular, haydadılar, ketti degenge. Bizde İbrahim Aleyhisselam'a vahiy geldi, o borup taşayın değildi. Borup taşadılar.
Makka-i Mukarrama'da hiç kanday ekin yok, su yok, çöl, kıpkızıl sahraya taşıp kayttılar. Şu kaytiyatkarlardaki kıyan duaları var İbrahim Aleyhisselam. Aytadılar Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Suresi'de Allah Ta'ala bunun hikayesini bizge ayet sıfatta nazil kıyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون إبراهيم عليه السلام فرزند لرمي تقولين فرزند أيالر حاجر أنامز بلن قب قزل دشت cho'lga tashab duo qilyaptilar. Ey Parvardigora, albatta men zurriyotimni bir vodiyga, ya'ni bir cho'lga tashlab ketyapmanki, u cho'l shunday cho'lki g'ayri zi zar'in. Biror bir ekinsiz, qip qizil yalang cho'lga tashab ketyapman. Ayında baytikel muharram. Senin muharram bulgen baytul haramge. Senin uyinni, baytinni huzuriga taşlap ketiyebben. Dip, dua kılıyebdiler. Bunun hikayesi var. Bizde hadis-i şeriflerimizde hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber bergenler. Hacer anamızın su yok, ekin yok, hiç narsa yok joyga taşlap. Kollariga az güne su, bir azmaz hurmanı berib qaytib ketayotganlari da Hojar onamiz o'rnilaridan turib, "Ey İbrahim, siz meni o'z ixtiyoringiz bilan tashlab ketyapsizmi yoki bu sizga Allohning amrimi?" deb so'raganlar. Hojar onamizni Hojar deb nomlanishlaridan sababi ham bittasi shu. Shunda İbrahim Aleyhisselam aytganlarki, "Robbim buyurdi menga" deganlar. Shunda Hojar onamiz, "Agar Robbingiz bu ishni buyurgan bo'lsa, u bizni zoyi qilmaydi. Bemalol ketavering." deb erlariga, ko'ngillariga xotirjamlik orqalaridan Allohga bo'lgan suyanish bilan qolganlar. Hojar shu bitta ma'nosi shu, Allohga suyanishlikda namuna bo'lgan ayollardan. Keyin ketganlardan keyin xurmo tugagan, ichadigan suvlari tugagandan keyin Hojar onamiz suv qidirib, Safo Marvada yugurganlar. Safodan Marvaga qarab yugurganlar. Marva taxminan 1 kilometr, 2 kilometr atrofida, 2 chaqirimdan oshiqroq joy. Safo toqqa chiqsalar, Safo sal balandlik endi. Chiqsalar Marvada suv ko'rinyapti. Marvaga yugurganlar. Borsalar o'tda suv yo'q. Orqaga qarasalar Safoda yana suv ko'rinyapti. Xullas shu borib kelishlari 7 marta bo'lgan. 7 marta borib kelganlaridan keyin Ismoil alayhissalotu vasallam yotgan joyga bir farishta kelib qadamini bosadi. Ismoil alayhissalomning tovonlaridan o'rnidan Zamzam suvi chiqib keladi. Zamzam o'zi Samsam ma'nosi, Zamzam tur to'xta degani o'zi. Suv vaqirlab g'alayon bilan chiqib hamma yoqni bosib ketadigandek atrofga yoyilganda Zamzam degan ekanlar, ya'ni to'xta degan ekanlar, suv to'xtagan, ya'ni to'xtashligi nima? O'sha Ka'bai Muazzamaning biroz yuqorirog'ida Zamzam qudug'i bor, o'sha quduq hosil bo'lgan va bu Zamzam to qiyomatga qadar butun islom ummatining sharafi sifatida butun islom ummatiga xizmat qiladigan xodimi haramayn, ya'ni haramning xodimlari tomonidan e'zozlanadigan va butun ummati Muhammadga yetib boradigan ajoyib ne'mat sifatida qoldi. Bu ne'matni ilk kashfiyotchisi Hojar onamiz. Suv chiqdi, suv chiqqandan keyin bilasiz, cho'l joylarida cho'lda yurgan odamlar havoga uchayotgan qushlarga qarab qayerda suv bor, qayerda ko'kalamzor bor, shuni bilib, shuni tekshirib yuradi. Jurhum qabilasi, ko'chmanchi qabila
biroz sezon almashishi bilan ko'chayotgan yoki qaysidir tijorat ishi bilan ketayotganda qarasa, qush aylanyapti bir joyda. Suv bor o'ringa. Bu yerdan ko'p marta o'tganmiz, suv bo'lmasligi kerak edi. Nima uchun qush aylanyapti? Kesalar bir ayol o'tiribdi, bolasi bilan suvga ega bo'lib turibdi. Suvdan ichsak bo'ladimi quduqdan deganda, Hojar onamiz ularga o'sha joyda yashashga va ko'p sharoitlar qilib o'sha yerda Jurhum qabilasidan, ya'ni Arablarning ilk boshlanishidan boshlangan joyga ism berdilar va suvga egalikni o'zlarida ushlab qoldilar. Mana shu jarayonda, mana shu shaklda Arab qabilalari Quraysh shakllanib sekin asta to Muhammad alayhissalotu vassalomgacha bo'lgan Ismoil alayhissalomning suluplari yetib keldi. Va oxiri Muhammad alayhissalotu vassalom dunyoga kelganlar va o'sha Arab o'lkalarida barakotning ko'payib ketishligi, g'ayri zar'in, ya'ni umuman ekin o'smaydigan joyda hozir ham mana borsangiz dunyoning xohlagan yeridan, xohlagan joyidan keltirilgan meva bor. Har mavsumda xohlagan mevani topa olasiz. Shunaqa Alloh taolo o'tga insonlarning qalbini, musulmon insonlarning ko'nglini unga bog'lab qo'ydi. O'sha joyni barakotli qilib qo'ydi. Mana shu hodisalarning qahramoni Hojar onamiz ekan. Inshaalloh ma'nolarini ham aytdim shekilli. Aytdik. Ismoil alayhissalotu vassalomni tarbiya qilib yovvoyi otlar bo'lardi. O'sha tushgan joylarda Ismoil alayhissalotu vassalom yovvoyi otlarni xonakiylashtirganlar. Ot chopish, ot bilan ov qilish, shunga o'xshagan ko'p ishlarda Hojar onamizning tarbiyalarini olganlar va Ismoil alayhissalotu vassalom o'sha Ka'bai Muazzamining atrofida Jurhum qabilasiga bosh bo'lib, shu asosda arablarga asos solganlar. Demak, qisqaroq tarixiy suhbatimiz shundan iborat. Endi boshqa din vakillarining Hojar onamiz haqidagi gaplariga biroz e'tibor berishimiz kerak. Xossatan nasroniylar Hojar onamizni qul, cho'ri sifatida ko'proq ta'na sifatida tarqatishadi. Chunki cho'ridan payg'ambar chiqmasligi kerak degan tushuncha bor ularda. Haqiqatda payg'ambarlarning birortasining onasi cho'ri bo'lmagan. Hamma payg'ambarlarning onalari ozod, hur ayollar bo'lgan. Cho'rilik, qullik bu tabiiy shaklda odamlar ichida joriy bo'lib yurgan, kelgan davrlarda ham payg'ambarlarning har doim chiqishi nasablariga hech kim ta'na qila olmaydigan toza nasabdan, hur odamlardan chiqqan payg'ambarlar. Chunki qulga ergashamanmi degan ta'na bo'lmasligi uchun yoki qulni bolasi payg'ambar bo'ladimi degan ta'na bo'lmasligi uchun Alloh taolo barcha payg'ambarlarni ozod insonlardan dunyoga keltirgan. Nasroniylar Hojar onamizni tan olmaslik uchun, yahudiylarning ham ya'ni Bani Isroil qavmining namoyondalari, davomchilari ham Ismoil alayhissalotu vassalomni tan olmaslik, u zot orqali chiqqan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni tan olmaslik uchun Hojar onamizni cho'ri o'zi deb ta'na qilishadi. Lekin insofli tarixchilar tarixni o'zgartirib bo'lmaydi. Tarixni bir oz o'zgartirishga uringanlar o'lgandan keyin tarix yana tirilib turaveradi. Tarix tirik bu haqiqatlar. Unga o'zining qonli qalami bilan nimanidir qo'shmoqchi, nimanidir olmoqchi bo'lganlar o'zlarini barbod qilishadi. Tarix baribir haqiqatni aytib turaveradi. Hojar onamizni podshohning qizi yoki Misr hokimlaridan birining qizi ekanligi to'g'risidagi haqiqatni Tavrot olimlari ham tan olishadi. Ular ham buni o'zlarining ilmiy haqiqatlarida isbotlashadi. Bu tarixiy asarlarda o'sha
iografiya deyapmiz. Iograflar degani o'zi muqaddas bitiklar. Ya'ni muqaddas bitiklarni naqshi yozuvlari. Bu ihromlarga yozilgan, toshlarda yozilgan, turli qabrlarda bo'lgan yozuvlarda o'rganilgan ilmiy haqiqatlar bor. Bu ilmiy haqiqatlarni inkor qilib bo'lmaydi. Hojar onamiz to'g'risida Misrdagi u kishining hayotlari to'g'risida ham bu haqiqatlar bor. Ya'ni yahudiylar, yahudiy deganda men millat sifatida aytayapman. Iso alayhi salatu vasallamni tan olmasliklaridan tashqari Ismoil alayhi salatu vasallamni ham payg'ambar sifatida tan olishmaydi va Ismoil alayhi salatu vasallamdan zurriyot sifatida avlod sifatida chiqqan Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ham tan olmaslik uchun bu bahonani to'qib chiqarishgan. Aslida undoq emas. Hojar onamiz yuqorida ko'rib chiqqanimizdek Misrni zodagon, ya'ni ziyoli, undan tashqari nasabi toza bo'lgan zotlardan hisoblanganlar. Ma'nolarini ham aytib chiqdik. Hojar ha gul jar bu Misrning latos gulining nomi ekan, yerlashilgan ma'nosi, lug'at ma'nosida. Undan tashqari iffat ma'nosi bor ekan. Iffat o'sha kiyimlarni keng qilib kiyib yurishlari, bir ma'noda Sora onamizga izlarini ko'rsatmaslik uchun kiyib yurishlariga aytilgan ekan. Bir ma'noda o'sha Makka-i Mukarramada Ismoil alayhi salatu vasallam bilan hech bitta ekin tikin yo'q bo'lgan o'zlari yakka qolib ketayotganlarida Robbingiz buyurgan bo'lsa, u bizni zoya qilmaydi deydigan aqidani ham Hojar deyilgan. Qizimizning nomini havas qilib umid ma'nodida shu ism bilan qo'ydik. Alloh taolo o'zi iffatli, afifa, Amina, bushro qizlardan bo'lishini nasib qilsin. Lekin qaytda Hojar bo'ldilar. Alloh taolo umrlarini uzoq, onalarini ko'zlarini, bizni ham ko'zlarimizni dunyo va oxiratda quvontiradigan qizlardan bo'lsin. Umumiy gaplarimiz shundan iborat edi. Savol-javob rukuniga ruxsat bersanglar o'tmasak, chunki savol-javobga alohida suhbatlarimizga ham to'xtalamiz. Tarix mavzulari, shiyalar to'g'risidagi mavzularni ham o'ylab turibmiz, qilamiz ularni ham. Alloh subhanahu va taolo bu qilgan suhbatlarimizda barchamizni manfaatlantirsin. Xato nuqsonlarga tushib qolishdan Xudoy taolo bizlarni asrasin. Islom ummatini o'z tarixini yaxshi o'rganib, kelajak uchun yaxshi foydavor qurib, Islom ummatining ko'kragi ko'tarilib, butun insoniyatga o'rnak maqomini qayta yana qo'lga kiritishida Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Ayollarimizga Haq subhanahu taolo hayo iffatni bilan o'zi bezasin. Juft topolmay turgan bo'ydoq ukalarimiz, akalarimizga Alloh subhanahu taolo yaxshi soliha juftlar ato qilsin. Turmushga chiqa olmay turgan qizlarimiz, singillarimiz, opalarimiz Haq subhanahu taolo ularga Allohdan qo'rqadigan, adolatli, yaxshi, taqvodor, Allohdan qo'rqadigan, taqvodor bo'lgan zotlarni juft sifatida nasib qilsin. Zurriyot kutayotgan insonlarga Haq subhanahu taolo o'zi oq yo'l bersin. Yaxshi eson omon qutulib farzandlarini bag'rlariga olib ko'zlari quvonishini nasib qilsin. Farzandsizlarga Haq subhanahu taolo solih solihi farzandlar ato qilsin. Ularning uylarini ham etaklarini ham to'ldirsin. Dunyoda ular bilan jamoat bo'lib namoz o'qishlikni, oxiratda jamoat bo'lib jannatga kirishlikni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. O'tgan ulamolarimizni har doim eslashimiz kerak. Alloh taolo o'sha ulamolarimizning xizmati sababidan biz islom dinini o'rgandik. Ular oldida bizning qarzdorlik haqqimiz hech qachon ado bo'lmaydi. Biz shu darajada qarzdormiz o'tgan ulamolarimizdan. Alloh taolo u ulamolarimizni, o'tganlarni rahmat qilsin. Ortlaridan qolgan ilmlarni sadaqa-i joriya bo'lishini nasib qilsin. Bugungi kundagi xizmat qilayotgan ulamolarimizga Alloh subhanahu taolo nusrat bersin. Johil xalqimizga, xalqimiz ichidagi johil insonlarga ulamolarning qadrini yetish
qadriga yetish kabi izon vijdon ato qilsin. Ularning mehnatini qadrlab, ular ko'rsatgan yo'ldan hidoyat topib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. Va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.